Bilishim bo'yicha, oldin avtobus va metroga ortiqcha yuk bilan chiqqanda qo'shimcha to'lov bo'lardi. 4000 so'm edi, adashmasam. Hozir elektron tizimga o'tilganda bu to'lov qanday amalga oshirilyapti yoki bekor qilindimi? Bu hozirgi kunda, to'g'ri, elektron, to'liq elektron tizimga o'tkazildi. Bu bo'yicha hozir avtomatlashtirilgan to'lov tizimi operatorlari orqali qo'shimcha to'lov amalga oshirish tizimi ham ishlab chiqilmoqda. Bu tez kunlarda o'zini natijasini ko'rsatadi. Bu hozirgi kunda ortiqcha to'langan, ortiqcha yuklangan yuk uchun hozirgi kunda to'lovni amalga oshirish imkoniyati cheklanib turibdi. Bu yaqin kunlarda, oz oz vaqt qoldi, yaqin kunlarda o'zini bir aniq yechimini topadi bu bo'yicha. Joriy etiladi. O'sha elektron tizim joriy etilgan payt bu haqida o'ylab ko'rilganmidi o'zi yoki? Elektron tizim joriy etilganda bu haqida o'ylab ko'rilgan. Har bir bank plastik kartasi bo'ladimi, avtomatlashtirilgan to'lov tizimini o'zini ATT kartasi bo'ladimi, bularda tranzaksiyalarda har bittasi programmalashtirilgan holatda bir marta to'lov qilishga moslashtirilgan yoki bank plastik kartalari bir va undan ortiq to'lov qilishga ham moslashtirilgan. Bunda ikkinchi marta to'langanda "Yana qayta to'laysizmi, yana qayta to'lamoqchimisiz?" degan savol chiqadi validatorlarda. Uni bosganda yana qayta to'lov qilish imkoniyati bor, lekin bu ortiqcha yuk bilan chiqilgandagi alohida to'lovlar uchun tizimga alohida o'zgartirishlar kiritish boshlangan. Unda o'ylab ko'rilgan, bu narsa hammasi hisobga olingan. Yaqin kunlarda bu yechim, masala o'z yechimini topadi bu masala.